Assalamu alaikum, hürmetli yurttaşlar. Ben Muzrabot Tuman, Agrobiyahim Servis, Biyolaboratoriya MCG Taşkilatı'da tadbirkor bölüp işleyemem. Tadbirkorluk faaliyetim devamında Tuman Hakimi Erkin Alimov 3 yıl devamında tuğuluk doğrudan doğru bizge tazık ötkazıp kirgani yetmegani deyik. Oğlumga nispeten Muzrabot İşkişiler Bölümü Başlığı Şavkat Normurodov bilen öz ara kelişken oldu, tavşırıq verip oğlumdu ve özümdü kamattırış çoğralarını öyler çıkıp bir neçe bor Canop İşkişilerin Başlığı Şavkat Normurodov özümdü şahsen uçturmarıdı çakırıp konasıga ukandı çakırıp oğlumdu özünü çakırıp Tuman Hakimini internet tarmaqları, iştimai tarmaqları çıkarma. Agar sen çıkaradigan bo'lsang, men seni jazolayman, qamayman. Internet meniki, ijtimoiy tarmoqlar meniki, unga men javob beraman. Deb bir necha bor aytganligi haqiqatan ham o'z isbotini topdiki, janob Shavkat Normurodov meni o'g'limga nisbatan bizdagi nima desam bo'ladi? Bizdagi o'sha haligi azob bizdagi o'sha yetkazilgan zarar, o'sha uqubatlarni tushunmagan holatda, o'zida sintez qilmagan holatda, noto'g'ri holatda tuman hokimi Erkin Alimovga yon bosgan holatda o'g'limga nisbatan 18 mart kuni bo'lib o'tgan sudgacha Qiziriq tumanidan Gafarova Maryam degan bir qizni olib kelib sud jarayoniga olib kelib o'g'limga nisbatan ichki ishlar bo'limiga chaqirtirib tuhmat uyushtirib o'g'limni nohaqdan nohaq 5 sutka qamashdi. Janob Shavkat Normurodov shu bilan ham tinchimasdan ichki ishlar bo'limiga yana topshirib berib tegishli odamlarni qo'zg'ab bularni tuhmat yo'li bilan jazolay, ikinci bunday holat bo'lmasin degan qabilda o'g'limga nisbatan nohaq uyushtirgan holatda o'g'limni 5 sutka qamattirdi. Mana shu tergov jarayonida biz sudga borganimizda sudni raisi janob To'lqin Abdurahmonov sud jarayonida o'g'limga nisbatan o'sha guvohlarni chaqirib olib kelolmaganligi sababli ichki ishlar bo'limidan uyushtirgan holatda o'sha qizga nisbatan mana shu inson shu chiqib kelyapti, shuni mana shu odam deb o'g'limni ko'rsatgan o'sha ichki ishlar xodimlari bir vaqtda o'ziga guvohlik berib sud raisi To'lqin Abdurahmonov ham Abdurahimov ham bu to'g'ridan to'g'ri bizga bo'laveradi, biz sudni biz o'z bilganimizcha qilamiz, o'tkazamiz deb o'sha ichki ishlarni ko'rsatmasi asosida o'g'limga nisbatan guvohlarni guvoh sifatida ichki ishlarni xodimlaridan foydalandi. Holbuki ichki ishlarni boshlig'i Shavkat Normurodov bu masalada bir vaqtda o'ziga ichki ishlar binosida bo'layotgan holat uchun ichki ishlarni xodimlari guvohlik bermaydi degan so'zlarni aytgan. O'sha so'zlar mana bu diskda o'z isbotini topgan. Bundan tashqari ko'plab hujjatlar ham diskda o'z isbotini topgan. Biz o'sha sud jarayoniga oxirigacha o'tirib tingladikki, Qiziriq tumanidan olib kelingan Eshmurod qizi Maryam turmushga chiqmagan, doimiy ichki ishlarga quloq bo'lib xizmat qilgan qizchani olib kelib o'g'limga nisbatan bir yuzi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy kodeksining 183 modda talablariga mutlaqo zid, birinchidan haqorat qilinmagan, ikkinchidan tegajog'lik qilinmagan, boshqa harakatlar bo'lmagan holatda o'g'lim yo'l berib sirilib chiqqan holatlar o'sha sud jarayoniga ko'rsatilgan dislarida ham o'z isbotini topgan. Lekin shunday bo'lsa ham janob To'lqin Abdurahimov bir xalq bo'lganligi uchun ichki ishlar bilan bir qishloqdosh bo'lganligi uchun
Muzrabot tumanida yashab turganligi, tuman hokimiyatiga to'g'ridan-to'g'ri bo'yinsinganliklari holatlari yuzasidan o'zaro kelishganligi holatidan o'g'limga nisbatan o'sha o'tkazilgan sud jarayonida qiziriqli qizchaga ikki marta sudlanganligini aynan To'lqin Abdurayimov og'izma-og'iz aytib, men seni mana hali nimang jinoyating oxiriga yetmabdi, hali sovumabdi, seni o'zi qamoqqa olishim kerak edi deb unga to'g'ridan-to'g'ri aytgan jarayoniga u qizcha haqiqatdan men homiladorman, 9 haftalik homilam bor degan vajni keltirdi. O'sha vaj bo'yicha u qizchani tinglagan holda janob To'lqin Abdurayimov o'shani hisobga olib homilasi tushadi degan maqsadda o'g'limga nohaqdan-nohaq 5 sutka qamoq jazosi berdi. Holbuki prezidentimiz bu yil yoshlar yili, bu yoshlarga tarbiya berish kerak deb bugun xavfsizlik xizmatiga, bugun ichki ishlarga to'g'ridan-to'g'ri yoshlarni imom ixtiyorini berib, bularga yo'l yuruq ko'rsatib yordam berish kerak degan gapiga, qarori, farmoniga teskari holatda Muzrabot tuman sudi raisi To'lqin Abdurayimov nohaqdan nohaq o'g'limni 5 sutka qamattirishiga olib keldi. Keyingi mana shu sud jarayonidan biz norozi bo'lib viloyat sudiga shikoyat apellyatsiya arzasi kiritdik. Bu 21 aprel kuni viloyat sudini sudiyasi janob Samad Suvonqulov degan sudiya ishni 21 aprel kuni viloyat sud binosida ko'rib o'g'limga nisbatan tegishli ma'lumotlarni olib 1 soatdan ko'proq davomiga sud qilib, o'sha sud jarayoniga yetarli ma'lumotlarni keyin yana talab qilamiz, keyin ko'ramiz, o'shani guvohlarni chaqiramiz degan vajlarni keltirdi. Lekin shu sud jarayoniga biz Surxondaryo viloyat sudining sudiyasi janob Samad Suvonqulovga Muzrabot ichki ishlar bo'limi boshlig'i Shavkat Normurodovni o'sha sud jarayoniga guvohlik bermaydi ichki ishlar xodimlari degan va boshqa ko'plab vajlari keltirilgan diskni, bundan tashqari Qiziriq tumani Qorasuv mahallasi fuqarolar yig'inini 5 oqsoqoli xotin-qizlari imzo qo'yib bergan, pechat qo'yib bergan ma'lumotnomasini iltimosnomaga qo'shib, bundan tashqari Angor tumani UZDSini noqonuniy bergan, homilador deb bergan o'sha xatini va shunga o'xshash ko'plab vajlarni keltirib iltimosnoma bilan berdik. Buni sud jarayoniga odilona ko'rib, odilona baho bering deb sudiyadan iltimos qildik. Sudiya ushbu holatlarni delaga tikamiz, buni o'rganib chiqamiz, adolatli sud olib boramiz deb sudni 23 aprel 2021 yilga qoldirdi. Biz har ikkala chaqirilgan kunga 21 va 23 aprel kunlariga sudni hurmati qilib 1.5-2 soat oldindan borib o'z vaqtiga sudni o'tishini ta'minlashga bel bog'ladik. Lekin janob sudiya ikkinchi kun sudni obedgacha cho'zishga, hatto sud xonasiga kiritirmasdan koridorga bu hali nimamiz kelmadi. Chaqirgan odamimiz kelmadi, guvohlar kelmadi, sizlar kutib turinglar dedi. Biz ertalab soat 8:30 ga borgan bo'lsak, soat 1 obid bo'ldi, biz o'shangacha kutib o'tirdik. Undan keyin biz murojaat qildik, bu obid bo'ldi, bular kelmadi, qonun hammaga baravarmi yoki sizlarga qonun aloydami? Nima uchun sudni hurmat qilmayapti degan murojaat bilan murojaat qilganimizda u kishi hali keladi, bizni kuchimiz yetmayapti, ichki ishlarga aytdik, ta'minlab bermadi dedi va soat 3 kutishni talab qildi. Biz 3 kutdik, soat 3
ular ichki ishlar hali idorasidan borgan xodimlar olib kela olmayapti. Buni hali Muzrabot tuman sudi binosidan olib qatnashtirish mumkin. Sizlar kutib turinglar 3 yarimgacha dedi. Biz 3 yarimgacha kutdik. Lekin o'sha sud jarayoniga ichki ishlar Muzrabot tuman bo'limini ham kuchi yetmadi. O'sha janob adolatli va adolatsiz viloyat sudini sudiyasi Suvonqulov Samatni topshirig'i ham amalga oshmagan holatda bu dela shu kungacha qolib ketdi. Biz oxirgi payt mana shu bugun xat bilan murojaat qildim. Surxondaryo viloyat sudini raisiga bugun borganimda mana shuncha kun o'tgan bitta yosh bolani tadbirkorni yoki bo'lmasa bir bo'lajak bir tadbirkorni orqa oboratdan sudga qatnashmagan holatda mana shunda janob viloyat sudini rahbarlari mana bunday orqa oboratdan bizga biz sudga qatnashmagan holatda to'g'ridan to'g'ri sudni qarg'a qarg'ani ko'zini cho'qimaydi qabiliga sudni o'z kuchiga qoldirgan. Holbuki biz aytishimiz kerak Surxondaryo viloyatida aynan Muzrabot tumanida adolatli sud yo'q. Bu sudya, adolatli prokuror, adolatli advokatlar faqatgina Hindistonda kinolarida mavjud. Men oxirgi so'zim sifatida aytmoqchimanki, eshitayotgan bo'lsang, eshit, janob Erkin Alimov, sen tuman hokimi, sen o'g'limga nisbatan tuhmat uyushtirding. Bunga ichki ishlarni boshlig'ini ham sherik qilding. Ayniqsa, eshit, To'lqin Abdurayimov, Muzrabot tuman sudini sudiyasi, Suvonqulov Samat, sen viloyat sudini sudiyasi, sendan qanday adolat kutish mumkin? Tuhmatni boshi ikkitaligini ko'rmadingmi? Azbaroyi, o'g'lingni boshlariga, o'g'limni boshiga qilingan tuhmat 100 chandon ortig'i bilan qaytsin. Qizlaring, Eshmurod qizi Maryamni holidan 100 chandon xarob bo'lsin. Tuhmatlar boshlaringga bitsin, Allohdan senlarga qaytsin. Keyingi chiqishlarga albatta senlar bilan muzokarada bo'laveraman.